Assalomu alaykum azizlar. Bugun 5-aprel sanasi. Xudo xolasa 9 etaj arzon tovarlarda. Bugun savdo juda ham zo'r bo'ldi. Rahmat hammanglarga kelganlar uchun, xaridinglar uchun rahmat. Azizlar, Xudo xolasa ertaga haftaning birinchi kuni 6-aprel sanasi. Bizni do'konimiz ochiq bo'ladi. Ina yomg'irlarni ko'rib turibsizlar. Ertaga Xudo xolasa yomg'ir yog'sa ham, qor yog'sa ham ishlayveramiz, qor yog'magan inshaalloh. Kelaverasizlar, Xudo xolasa ertaga savdolarimiz bo'ladi. Konditsionerlarimiz bor, shoylardan ko'rsatamiz. Xudo xolasa yine konditsioner shoylarimizdan 20 ming so'mga скидка ga tushirib qo'ydik. Bugun e'lon qiladigan narsamiz, скидка miz bor. 25 ming so'mdan bor xonimlarimiz, Xudo xolasa. Endi ertangdan bemalol kelib olib ketaveradigan tovaringlar, azizlar, nima shu tepaga chiqib aytmasam buni azatmayman. Ina do'yin 20 ming so'mdan olib turgan do'yin tovaringlar, azizlar, endi Xudo xolasa ertangdan 2 metri 35 ming so'm bo'ladi. Xudo xolasa ina 17,5 ming so'mdan tashlab berdik. Ko'p kelaverasizlar azizlar, ertadan boshlab 17,5 ming so'mdan bo'ladi. 20 ming so'mdan sotgan Kupra ina turk ipaklarimiz, Xudo xolasa kelaverasizlar, har xil variantlaridan bor. Sim ajoyib расцветка larini tanlab olasizlar. Endi bozorda 30 ming, 35 ming so'mdan sotilayotgan variantni Xudo xolasa biz 35 mingga 2 metr qilib beramiz ertangan. Endi bularni qarang, xilma-xili bor, har xil gullarni тигровка oladiganlarga yana тигровка laridan bor. Bemalol kelaverasizlar ertangdan, ishtamiz sizlar uchun, Xudo xolasa. Endi kupralari har xil variantlardan. Qarang, do'yim bu original varianti bo'ladi. Печать lari bilan. Yana bir 60 bo'ladi. Matosi zo'r, ustingizda turgani hech ham bilinmaydigan variant. Qarang buni. Mayda gullara qarang. Mayda gullarni qarang. Trendagi. Dim xushbo'ylaridan. Kelaverasizlar azizlar, 17,5 ming so'mdan ertangdan boshlab kupralarni berib olyapmiz, do'yillari bo'ladi, Xudo xolasa, originali. 15 ming so'mdan 3D variantlarimiz bor. Qoshli varianti yana 3D'larni ham xushbo'ylaridan bor. Bemalol kelaverasizlar. Assortiment katta, bilasizlar, ina. Tanlab-tanlab olaveramiz, ranglarini ko'ring. Dim xushro'y har xilidan bor. Bemalol kelaverasizlar azizlar. Mana shularni yaqin-yaqin qilib olib bering kamerachaga. Xudo xolasa ko'rib maza qilishsin. 10 ming so'mdan azizlar, xb paplin beryapmiz. 10 ming so'mdan tanlab olaverasizlar. Ina ranglari bor. Bemalol kelaverasizlar 10 ming so'mdan xb dim zo'ri. Ina har xillaridan bor. Olasizlar ina gullilaridan. Dim zo'rlari. 12,5 mingdan sotgan selenalarimizni bilasizlar. Ina ularni ham 10 ming so'mga tashlab qo'yganmiz. 10 mingdan bemalol kelaverasizlar. Dim zo'rlari. Вечерний ko'ylaklarni matosi bor, Xudo xolasa, ina yaltiroq. Xudo xolasa kelaverasiz, bularni ham 10 ming so'mdan beramiz. Ina 10 ming so'm. Мрамор larimiz bilasizlar, однотонный bo'ladi. Yana bir 60 мрамор larda zo'ri bo'ladi. Azizlar, kelaverasizlar 15 ming so'm. Bularni ham beramiz, shoylarni ham. Bering Yine 10 ming değil. So'mdan. Shoylarni 12,5 ming so'm sotyapti. Porloq firmaniki. 10 ming so'm. Original variantidan bo'ladi. Istanbul Silin, Xudo xolasa ina. Dim zo'rlari 10 ming so'mdan. Rangini qarang. Kelaverasizlar 10 ming so'm. Azizlar, har xil varianti bor 10 ming so'mdan. Bilasizlar, 12,5 ming so'mdan sotgan lionlarimiz bor edi bu tarafimizda ina. 12,5 mingdan sotyaptik. Ertangdan boshlab 10 ming so'mdan bular ham. Lionlarimiz 10 ming so'm. Yana dim xushro'y 10 ming so'mdan. Trenddagi dvoykaliklar ham bering. Ena двойка liklarni ham Xudo xolasa 10 ming so'mdan. Bunaqasi bo'lmagan. Двойка sini o'zi 350 ming so'm shu. Ena. Kelaverasizlar, matosi bizda 10 ming so'mdan metr. Lionda har xilidan bor, kelib tanlab olib ketaverasizlar. Porloq firmaniki, ina mato. Selenni ham dim yomoni bo'ladi, Xudo xolasa. Original Istanbul bularimiz. Ina kelaverasizlar печатка lari bilan jigar. Ina Xudo xolasa. Kelib porloq firmaniki original varianti 10 ming so'mdan tanlayverasiz. 10 ming so'm. Ina. Maktabchilar, bog'chachilar lion so'rab turadi. Lionlarni ham yomonlarini olib kelib qo'yganmiz. Toza ildiz shovlar ham ko'rsatib bering. Xo'p bo'ladi. Orqa tarafimizda toza ildizlarimiz kelgan. Kelaveramiz. Xudo xolasa, assortiment ko'p, bomba, hamma yo'q. Qachonlar laylaklar? Qani? Yine orqa tarafda jazloyillarimiz bor, to'ychilarga zarli jazloyillardan. Yine dim yomon yonib turibdi. Tigirovka deydiganlarga tigirovka variantidan. Yine 15 ming so'mdan narxini qarang. Xudo xolasa hamyonbop, hamma bob. Kelaverasizlar, zarli varianti bo'ladi. Dim yomon. Bomboqlarimiz bor yine. To's deysizmi, lola deysizmi, hammasidan topib beramiz. Yine kelaverasizlar bu yog'iga. 35 ming so'mdan yozgi bomboqlarimiz yomonlari kelgan. Yana sizlarga naturalkani olib kelib qo'ydik, zakaz berganinglar uchun ko'pchilik shundan qayta-qayta so'radi. Ina tomir, xudo xolasa original variant hamilonga bosilgan, yana 1.70 lik bo'ladi azizlar. Yana 35 ming so'mdan yana qaytdi. Bu trenddan tushmadi bu tomirlarimiz yine. Elektr varianti, gold sveti, yashili, xinasi, yana fioletviy, yana kulrang svetlari hammasidan bor. Bemalol kelaverasizlar 35 ming so'mdan. 65 dan naturalkalarni qoshlilarini beryapmiz. Brilliant qoshlarimizdan bo'ladi. Ina. Azizlar, qoshlari brilliant ko'chib ketib qolmaydigan variantidan. Bemalol kelaverasizlar, assortiment ko'p. Bu yerda vibrlarni o'zinglar bemalol tanlab ketaverasizlar. Men jag'im og'rib ketdi. Bular har bittasini aytib chiqquncha kelaverasizlar 65 ming. Ay. Ina sho'lqlarimiz. Men o'zim yoqdan bu yoqqa borib kelguncha charchab ketyapman. Tezroq kelinglar. Ina 15 ming so'mdan sho'lqlarimiz. Ko'ynakka, dvoykaga. Ina. Hamma narsaga. Ova, siz gapirib turing, men ko'rsatib turay. Ina dim zo'rlari, xudo xolasa kelaverasizlar. Dvoykaga ham zo'r. Materialni qarang. Hazrat kiyib yuradigan matodan. Ina. Bu hijob Haqiqiy original ipak. namoz ko'ylaklarga, xudo xolasa hijoblarga original variantidan bo'ladi. Burasida pechatlari bilan. Ina. Kelib sho'lqlarni ranglarini tanlab-tanlab olib ketaverasizlar. Ina. Xudo xolasa. Ina. Buni qarang, yomonligini qarang buni. Ina anakonda qizlarimizga anakonda variantlari ham bor. Ina. Kelib saylab saylab olib ketaverasizlar. Tez-tez kelinglar, faqat tugab qolish ehtimoli katta. Ina. Kelaverasizlar. 15 ming so'mdan. Mana uni qarang. 9 etasha keltiraman. Ina. 15,5 ming. Birinchi bo'lib bizga kelgan bomboqlarimiz tomir bomboq bo'ladi azizlar. Endi yozgi variantidan xudo xolasa original xili bo'ladi, bilasizlar bizda. Fashikasini aytamiz. Original varianti. Narxlarini aytaymi? Qarang, yo'q aytmaymi? O'zinglar bilib olasizlar. Narxi sir bo'lib turaversin. Narx sir bo'lsa, Yarim metr keladi. men sirni ko'p saqlay olmayman omad. Mana bomboqlarimizni ko'ringlar, har xilidan bor. Ranglarini tanlab olaverasizlar. Ina. Narxi degan joy tut deb qo'yaman. Ana keling, chiqyapti. Kupra originallarimiz ham bor. Kupralarimiz bor, xudo xolasa bu yoqda bomboqlar kelgan yozgi anorli bomboqlarimiz 25 ming so'm. Ina. Bomboqni qarang. Yozgi bomboqlarimiz dim xushro'ylari keldi. Hazat kiyib yuradigan variantlar. Ina anorlarni svetlari ham bor. Tanlab tanlab olaverasizlar 25 ming so'mdan bomboqlarimiz ina. Ko'ring buni, xudo xolasa maza qilib kiyib yuradigan variantidan. Bu yerda kupra papillarimiz bor azizlar. Kuprani o'tgan yili bilasizlar 17,5 ming so'mdan qilib berganmiz. Hozir endi 1.60 original kupra. Ina. Bizda doim отпечаткалari bilan original narsani ko'rsatamiz. 15 ming so'mdan. Ina. 15 ming so'm har xil variantidan bor. Ina. Bu yerga orqaga kelinglar, bemalol ko'rib ketasizlar. Ina. Dim zo'rlari azizlar 15 ming so'mdan bunaqa kupra topa olmaysiz. Haqiqiy originalini ko'rsatamiz yana. Anorlari pishgan deng. Kelib yeb qo'yaverasizlar, xudo xolasa 15 ming so'mdan kupralarimizni tanlab olib ketaverasizlar, xudo xolasa. Oldi tarafimizda sudga tashlagan tovarlarimizdan. Azizlar, xudo xolasa innovatsiya gradalarimizni, tomirlarimizni yomonlari bor, bilasizlar, har xil variantlardan tanlab olasiz. U tarafda ham tomir naturalkalarimizdan bor. Lassa gradalarimiz ham, tomirlarimiz ham 35 ming so'mdan tugatishga skidkaga tashlab qo'yganmiz. Ranglarini tanlab olib ketaverasizlar. Ina. Gullari, pechatlari o'zida bo'ladi, ko'chib ketib qolmaydi bularimiz. Xudo xolasa tanlov. Yana bitta skidkaga tashlagan variantimiz. Bomboqlarimiz 25 ming, 30 ming sotayotgandik. Ejjon bomboq bo'ladi. Bularimizni qarang, 10 ming so'm skidka qilib qo'ydik. Qarang, yana 10 ming qirqib qo'ydik. 30 mingdan sotayotgandik. Endi 20 ming so'mdan bemalol kelaverasizlar. Ijjon bombo. 20 ming so'mdan rasvetkalari bor. Tanlab olib ketaverasizlar. Markizalarimiz bor azizlar, markizalar, xudo xolasa har xil rasvetkalari, yana kupra markizalar oz. Enadan qushloqlaridan tanlab olaverasizlar, anorli, har xil gulli variantlaridan. Ena. Shoirli variantlari bor. Markizalarimiz 17,5 ming so'mdan. 2 metr 35 dan xudo xolasa. Ena dimzo'rlari bor. Tanlab tanlab olib Pyotr birdan ketaveramiz. qolgan markizalar emas, bular eng zo'ri, eng originali 2026-yildagi trenddagilar. Nikolaydan qolgan narsalar bizada yo'q. Ha, men ham qo'shilaman. Ularimiz 20 ming so'mdan 3 xil markizamiz bor. Kelib tanlab olib ketaverasizlar. Qaysi biri yoqsa, yana dim zo'rlari. Yana biri 70lik, biri 80lik bo'ladi. 20 ming so'mdan shu garoshkali, imunning burchgullilari, mayda gullilari bor, qora rasvetkalarimizdan. Yana dim zo'rlaridan tanlab olasiz 20 ming so'm. Endi Kupra Pensa degani bor. Markizani. Yana dim zo'rlari har xillaridan bor. Bu kupra gul bosilgan. Buni paplinini 40 ming so'm sotyapmiz azizlar. Yana bunisi xudo xolasa markizaning yomoni bo'ladi. Eng original variantidan. Yana biri 70lik. Azizlar 25 ming so'mdan. Yana kupralarimizni markiza varianti. Kelib saylab olib ketaverasizlar. Yana tanlab tanlab olib ketaveramiz. Endi sizga shifon ko'rsataman. Shifonlarimiz ham yomonlari kelgan azizlar. Har xil gullardan tanlab tanlab olaverasizlar. Yana biri 60 bo'ladi. Yana har xil figurovka deysizmi, mayda gulli deysizmi, hammasidan bor. 7,5 ming so'mdan shifonlarimiz. Yana toza brend, xudo xolasa. Saylab olib ketaverasizlar. Bular ko'ylaklarga, hijob namoz ko'ylaklarga ichiga bitta astar qo'yib turib kiyadigan variantlar. Yana 3D variantlari ham kelgan xudo xolasa. Gullari живой ko'rinib turadi. Endi 15 ming so'mdan однотонный tovarlarni ham beryapmiz endi. Lavsha tovar bo'ladi xudo xolasa. Bu cho'zilishi, strechi вообще zo'r. Dvoykalarga yubka, kofta, sanasa sanog'i yo'q ketaveradi ko'ylaklarimiz. Har xilidan. Yana chevar bo'lsangiz bo'ldi, muammo shu yerda. Keling 15 ming so'mdan variantlari bor. Tanlab olib ketaverasizlar однотонный xiblarimiz. Azizlar kelaverasizlar, xudo xolasa sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan yangiliklarimiz shulardan iborat. Ertangi do'yinlarimizni xudo xolasa 17,5 ming so'mga sizlar uchun tashlab berdik. Sizlarni mestamizda kutib qolamiz. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Kelaverasizlar. Ertangi обязательно ishlaymiz.